Barcha yangi tug'ilgan chaqaloqlar 5 ta ommabop tovush orqali muloqot qiladi. Birinchi tovush ne. Bu tovush ochlikni bildiradi. Keyingi tovush qaysi? Keyingi tovush au. Bu esa uyqu kelganini bildiradi. Juda yaxshi. Bola o'zida noqulay holatni his qilganda-chi, qanaqa ovoz chiqaradi? Bu he degan tovush. Keyingi tovush r qornidan bo'lganda chiqaradi. Oxirgisi e, bu esa ko'krakning yuqori qismida havo to'planib qolganda tana uni chiqarish uchun refleks tarzda javob beradi.